Salom. Bugun sizlar bilan mana karta o'zini o'ynab mazaqdan olishga harakat qilamiz do'stlar. Biz boshladik. Xo'p, bu endi qo'yamiz. Aha. Yuring tezroq biroz. Xo'p, ko'ryapsiz, buni nima qo'yishimiz kerak edi? Mana asal chetroq qo'yamiz va sondaroq qo'yamiz. Mana shuni yerga qo'yamiz. Xo'p, kartani olib biz qayerdan kelamiz? Ochilmaydimi? Bo'ldi. Shu pastga qo'yarkanmiz shu-da. Yurtma, yo'qmi? Mana zakalab beradi. Bitta yetadi bizga. Buni olib keldi do'stlar, olib keldi. Olamiz. Ochamiz kartalarni. Tepasiga qo'yamiz. Arzon kartalar. Yaxshi misrashga o'tadi. Buni ham bitta olamiz. Buni ikkinchi qatorga qo'yamiz. Bir qator to'ldirib qo'ysak, qana keladi. O'shaning uchun ozgina ochamiz. 3 tane ochamiz. Xo'p. Nima bo'lgan bilmayapman jo'da. Yo'q, ochmaymiz. Shu $16 bo'ldi. Siz ochi. Shu $6 bo'ldi. Qanday qilib? Hammasi yangi $2 bo'ldi, qopmaydi. Nomini berishimiz kerak ekan. Bo'ldi. 5,000 dan beramiz. Bo'ldi, ochdik. Do'kon ochiq, kiraveringlar. Bemalol kiraveringlar. $3 ekan mana bu. Qolgani dollari $3 ham yetmayapti. $3.85. Mana $3.5. Yaxshi. Qo'yib qo'yay. Qo'y. Bunday qo'ymaymiz. Mana aka olasizmi? Bo'ldi, kelyapsiz ekan. Olay. Nima narx qimmatli qilyapsiz siz? Endi bo'lmasa 4,000 qilamiz ekanda. Bo'ldi, kelaveringlar. Brat. Qozonga to'lishni majbur qilmang. Hozir urib tashlayman. Deyman. Qaq ketyapsiz, to'xtang hozir. Yugurib olasiz. Uzr aytaman. Do'konga kelinglar, do'konga. Kiring, birodar. Shunday kiring, sizdan kiring.
oling. Maslahat oling. Juda qimmatli qilyapsiz siz ikkalaringizga. Nechta pulni qo'yish kerak? Bo'ldi bo'lmasa arzondan 200 dan qo'yamiz aka. Qo'rqib ketdim, bir nima ekan. Bir. To'xtang. $200 mana bo'lmasa. Nima qilamiz? 20 o'zini qo'yamiz. Yo'q, $20 ha, qimmatli qiladi $20 ha. Bo'ldi, $20 emas endi. 1.5 qo'yamiz. $10 qimmatli qiladi-ya. $2 yetadi shularga. $2 keyin chiqadi. Qanday bekin turamiz? Kiring. Ha, shuna kiring. Bu anaga olmoqda. Ana oldi. Oldi oxiri kelinglar. Xo'p. Молодец. Hop. Qancha qaytarishim kerak? $16 qaytarishim kerakmi? Mas $16. Keting. Sizchi, oho, juda ko'p. Juda siz plastikni ayir qilasizmi deymanda? $20 qaytar. $20 ichib olamiz. Bundan ketavering siz ham brat. Siz juda kartoshnikni o'smasmisiz o'zini? $4 qaytarganmiz. Men sizga $4. Bo'ldi mana aka. Ketaveringlar. Qancha dollar qoldi? 1, 2, 3, 4 ta olamiz. Mayli, bu ochamiz hozir. Qani ya, bismillah. Aha. $1 olamiz. Yana bitta ochib ko'ramiz. Qani ketdi. Aha. Uy, $77 do'stlar. $81 bo'ldi. Mana bizga eng katta yordam bo'ladi bu. Hammasi asta-asta chiqamiz. Mana yerda pulni ko'rsatib qo'yaman aka. Ko'risharingiz mumkin shu yerlarda. Shu yerda pul turibdi do'stlar. Shu $2 bo'ldi. Yana bitta qoldi-ya. 22, $1, 50 sent, 18 sent, 79 sent, $12. $16 bo'ldi do'stlar. Odam ko'p ketibdi-ku. Plastik pulmi? Böyle pul ekan, $2 hech narsa emas-da. Hop do'stlar, buni ham tak. Beramiz do'stlar, beramiz. Pul uzatib turibdi ozgina. $16 qaytaramiz. Sizga $16 sizgami? Siz cho'ta bitta $1 bittagina olasizmi deymanda? Sizga pul qaytaribman, tendaymanmi? Xo'p, endi solchamiz bo'lish kerak. Bir $127 bor. Yo'q, tushunmadim bunga. Tushunmadim. Bu $300 nima qilmoqchi bu? İşlerdi endi böyle bo'ldi odam. Keling qani. Oho, buncha ko'p. Ha? Xo'p. Sizga $2 qaytarganmiz, cho'ta. $28lik narsa olib ketdingiz. Mana narsa joylashdik, ha, bo'ldi. Qoma, ochib turingsiz. Ochib turing, mana shu yoqqa qo'yib olaylik. Abi,
Os qomatda endi buyurtmoq bo'laylik. Qimmat kartalar yo'qmi? Bo'ldi, $2. $150 yetmaydi. Drop keraman. Baraka. Hammasini qo'yib tashlaymiz. Qo'y tez. Hozir odamlar kelib qoladi ya. Yur. Shuta. Mana zamonda qo'yib tashlasak yaxshi ish bo'ladi. Xo'p. Bo'ldi chuti. Qoching, brat, orqangizdan qo'yayotman, qoching. Olmoqchimisiz? Sal chetroqda turing-da. Sal chetroqda turing. Xo'p. Prosta ochamiz. Mana yo'q, qo'yamiz. Qo'ying. Oling, brat, ko'proq oling. Kutib turasiz ozgina. Sherikni qo'yib olgandan keyin uchikcha ketdi unga. Ko'payib ketdim deyman, xo'p mayli. Eng $32 karta keldi. Xo'p, qoching, brat, orqasidan qo'yapman yana. O'zingni qochib tursangiz. Bo'ldi, kuttiringlar, ashit kuttiringlar. Bo'ldi. Kelaman. Buni qo'yamiz. Sen bu o'ysan. Yutib ko'rishim. Xo'p mayli. Super. Siz qancha juda $4 nasib olasizmi? Keting, brat. Sizlar jo'natib olaylik, keyin o'zimiz asta karta qo'yib, terib sotib olaman deysizda. $20. Keting, sen keling orqada. Nima bular hammasi kartaga berilib ketganmi deyman-da. Biz faqat pul ishlaymiz bu yerdan, bo'ldi. Yo, buni nechta oldi bilmayman. Narxlar ko'tariladi lekin, yaqinda narxlar ko'tariladi, aytib qo'yay. Ochamiz. Mana shu yerga qo'yamiz. Chotki. Menga $11, $12, mana $70 qo'yamiz. Mana yerga ham bir buna qancha? $12, 11, 3, 8. Sas o'tdi odam keldi deyman-da. Puf, sas ketding-a, qochda. Sen nima qilsang kerak? Qochda. Hozir qilyapsan sen hozir. $77'da $80 qo'yamiz. Sen juda sasyapsan-da. Qo'shni urib maydasini chiqarib olaman. Beriyondan ko'ra tez ochib ketinglar. Cho'tan. Endi umrga nasib oldi. Chiqib ketsa ekan, tasmik odamni. Shosho'tga odam juda bo'ladimi? Bo'ldi. Asliyan bir o'ynadiga bir kun do'stlar. Yana 5 kanal bo'ldi do'stlar. Bu sizlar bilan karta o'yinda o'ynab mazaq dam oldik deb o'ylayman do'stlar. Xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.